Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Bozor va biznes kanalining hurmatli obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Bugungi videomizda ustakalarimiz 2 kun bo'libdi. Mana shu uyga travertin shuvoq qilishibdi. Shu haqida bo'ladi. Qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Video syomkamiz Andijon viloyati Bo'z tumanidan bo'lyapti. Mana ko'rib turibsizlar. Hozir tuman to'g'risi bilmayman qanaqa ko'rinyapti telefonda. Bu o'sha yaltirashlari. Ustaga endi bega qanaqangi travertin ishlatdilaring? Aka bu yerga o'sha Atlas travertin, o'sha eng original travertin ma'ruf brendi. Toshkentniki. Ha, Toshkentniki. Koreyski mahsulot. Shu zavod chiqadi. Aha. E bu u ishimiz qalamchali 3D deb aytiladi. 3D da bu yerda. Qalamchali 3D deyiladi. Aha. Derazalarga tiyaga yopishtirmaganmiz. Skochdan mana tiyaga ishlab berganmiz. Prosta skochni o'zidan. Bo'rtib chiqqanga o'xshaydi. Buni bitta plus tarafi, buni xohlagancha karsel bilan yuvilaveradi. Tiyaga bo'ladigan bo'lsa, tiyaga ham chiroyli chiqadi, uni yuvib bo'lmaydi lekin. Ha, tiyagani yuvib bo'lmaydi. Ichidagi hali o'sha 3-4 yildan yuvsa bo'laveradi, lekin ichidagi nimalari uncha ketmashi mumkin-da. Ha, ha. Bu bitta plus tarafi shu buni. Ha. Tiyaga yopishtirsa ham chiroyli chiqadi lekin. Ikki marta polirovka, ikki marta lak bo'lgan. Lak bo'lgan. Buni yuvsa ham bo'laveradi, kartelarga ham bo'laveradi, garantiyalari bor. Garantiyalari bor ekan. Yaxshi e'tibor beringlar mana. Ha, ha. Qani. Ikki marta lak, ikki marta bo'lgan mana. Ha, ha. Tushunarli. Keyin bu masalan hamma yo'q o'zlaridan bo'ladi? Hamma narsasi o'zimizdan. Ya'ni travertin, gruntovka, hamma yo'q o'zimizdan. O'sha 1 telaga 10 kvadratga yetadi. 9.5-10 dollardan 1 kvadrati. 10 yil garantiyasi bor xudo xolasi. 10 yil garantiyasi bor. Ya'ni hamma yo'q ichida 1 kvadratini o'sha 9 dollar, 10 dollardan 9 dollar, 10 dollardan tayyorlab berasizlar. Kelishtirib. Bu oldin qanaqangi shuvoq edi? Oldin bu o'sha shikaturka holatda bo'lgan. Shikaturka holatda bo'lgan. Bizga shunaqa tekis shikaturka holat bo'lsa, o'shanda ish chiroyli chiqadi. Chiroyli chiqadi. Birinchi klay beriladimi? Gruntovka. Misol tayyor tekis shikaturka bo'ladigan bo'lsa, gruntovkasi urilib, travertin qilinib ketilaveradi. Lekin notekis bo'ladigan bo'lsa, unda o'sha kafelniklar bilan to'g'rilanadi i keyin travertin boshlanadi. Aha. Shinarlar. Hozir endi ichkarilarni ham ko'rsatamiz, hurmatli obunachilar, mana. Mana bu ichkari tomoni. Bu darvozaxona ekan-a? Bunisi darvozaxona ekan. O'sha bitta bu yerdagi eshik bu, buni 3D palaza deyiladi, palaza 3D. O'tganda room bitib berganmiz, bu yerga tiyaga yopishmagan. Skochdan chiqarib berganmiz. Skoch tiyagaga o'xshab. Patolog bilan bir xil bo'libdi-da, pashta rang, ha? Moslab qilgan. Moslab tayyorlashgan ekan. Ha, mana bu tomon, endi hovlining oldi tomoni, bu tomonda derazalar hammasi shunaqa ekan-a? Skochli. Bu yerga hech qayerga tiyaga yopishmagan. Skoch ishlab berganmiz, skochdan. Mana agarda ustaka bu nari 3D palasa bo'lgan. 3D palasa bo'lgan. Ha, travertinni o'zini uy degan hisob bersa qanchadan shuv otasizlar? Uy degan hisob beradigan bo'lsa, o'sha 5 dollar, 6 dollardan bo'ladi. Ha, ha. Haliga nima deb oddiylari ham bo'ladi-yu, masalan, polirovka bo'lmaydiganlar. 5 polirovka, 5 polirovka bo'ladigan bo'lsa, biz o'zimiz hozir 5 polirovka qilib beryapmiz, xuddi shu pasonda qilyapmiz. Aha. U 6 dollardan qilib beryapmiz o'zimiz. 5 polirovka. Travertin ichida. Travertin ichida. O'zlaridan. Boshqa travertin lekin. Ha, u Atlas Marubas. Atlas Marubas. Atlas Marubas boshqacha travertin ekan. Mana degasi, keyin narigi tomonlarni ham qizdiradi ekan. Xo'p, rahmat. Mana bu tomonlarni ham ko'rsatib qo'yamiz, hurmatli obunachilar. U nimalargacha travertin qilishib tutaganamiz. Mana patologga chiroyli mos tushibdi. Yaxshi, zo'r. Ishlariga omad. Mana qo'ldan kelgancha yoritib berdik. Albatta, xato va kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, vodiy bo'yichami? O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab shunaqa travertin shuvoq qilishaveradi ekan. Hurmatli obunachilar, bu xonadonga o'sha ichkari, tashqari jami 109 kvadratmi? 150. Ha, 150 kvadrat, ha? 150 kvadrat, nima deydi, travertin shuvoq qilishibdi. Nechchi? 9.5 dollardan ekan. Mana e'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Videomiz yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosib, albatta o'zingiz fikringizni kommentariyada qoldiring.